Assalomu alaykum. Premier kompaniyasidan yana bir yangi xolodilnikni ko'rsataman. Tanishtirmoqchi bo'lgan modelimiz Premier 358 modeli. Jahon standartlariga to'liq javob beradi. Ushbu model o'zining low frost texnologiyasi bilan ajralib turadi. Hamma uchun tanish bo'lgan defrost xolodilniklardan Premier 358 low frost xolodilnigimizning asosiy farqi muz yig'ish jarayonining sekinligi va uzoq vaqtgacha muzni eritilmasligi. Xolodilnigimizning tepa qismida 3 ta polka joylashgan bo'lib, 4-tinchisi maxsus kamera doimiy 0 haroratni ushlab bera oladi. Shu sababli tez aynib qoladigan mahsulotlarni uzoqroq vaqt yangi holatini saqlab berish vazifasini bajaradi. Pastki muzlatgich qismida 2 ta katta konteyner bo'lib, ko'p miqdorda meva va go'sht mahsulotlarini saqlash uchun mo'ljallangan. Xolodilnikning eng asosiy qismi albatta bu uning kompressori. Maxsus GMCC kompressori yuqori sifat va energiya samaradorligini namoyish etadi. Xolodilnigimizning ichki qismini yoritib berish uchun maxsus tejamkor LED lampa ishlatiladi. Ichidagi haroratni elektron tarzda o'zgartirsa bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.